qo'shinlarning oziq-ovqat bilan ta'minlash bo'yicha birinchi marta yangi outsourcing tizimi joriy qilindi. Outsourcing degani shuki, harbiy xizmatchilarga kunlik ovqat tayyorlab berish bilan endi armiyani o'zi emas, balki mustaqil tashkilot shug'ullanadi. Endi kartoshka tozalash, naryadga borish, undaqa narsalar yot bo'ladi armiyaga. Biz bugun men ko'rdim hammasini. Avvalambor u sifati ham yaxshi. Narxi ham arzon. Kursan oshpas bo'lishga bormaydi. Binoni qarovlashga bormaydi. Bunday tizimning joriy etishi shaxsiy tarkibni unga xos bo'lmagan vazifalardan ozod qilib, harbiy xizmatchilarning butun kuch g'ayratini o'z professional malakasini oshirishga qaratish imkonini beradi. Biz bu yo'nalishdagi ishlarni albatta davom ettiramiz.